O'zbekistonda o'zingizni qanday his qilyapsiz? I feel good in Uzbekistan. O'zbekiston ajoyib mamlakat, Toshkent esa chiroyli shahar. Men albatta o'zimni juda yaxshi his etyapman. Siz nima uchun aynan Lokomotiv jamoasini tanladingiz? I chose Uzbekistan and Men klub prezidenti hamda xodimlari bilan suhbatlashganimda ularning dasturlari hamda takliflari menga juda yoqdi. Shuning uchun ham ushbu klubni tanladim va bu yerda yuqori natijalarni qayd etmoqchiman. Jamoadagi muhit yoqdimi? Yeah, I feel good. It's a family here. Ha, menga juda yoqdi. Biz xuddi bir oiladekmiz. Futbolchilar bilan ba'zida hazillashamiz, raqsga tushamiz, birgalikda qo'shiq kuylaymiz. Hammasi ajoyib. Butun dunyoda O'zbekistonni mehmondo'st diyor deyishadi. Siz bu borada nima deya olasiz? It's true. Ha, bu haqiqat. Yurtingiz juda zo'r. O'zbek xalqi barchani mehmondo'stlik bilan qarshi oladi. Qolaversa menga o'zbek taomlari juda yoqadi. Qaysi o'zbek milliy taomi sizga ko'proq yoqdi? Albatta palov. U juda yaxshi taom. O'zbekcha so'zlarni ham o'rgangandirsiz? Yeah. The way they salute. Assalomu alaykum and Rahman, Kalisa and all that things, yeah. In football was give me pass, Raboto and all that things. Yeah, chuchut, I'm learning. Jahon miqyosida qaysi jamoaga muxlislik qilasiz? Barcelona. Eng yoqtirgan futbolchingizcha? Of course, Leo Messi.